keyingi misolga o'tamiz b kvadrat tenglamalar a guruh 1.16. tenglamaning barcha ildizlar yig'indisini barcha ildizlar ko'paytmasiga nisbatini toping deb ushbu tenglama berilyapti demak biz 4 darajali bo'ladimi Farq yo'q teoremasidan foydalanishimiz mumkin bu ifodani dan foydalanish uchun bosh koeffitsiyentga bo'lib yuboramiz ya'ni 13 ga. shunda 5 taqsim o'n uch kvadrat minus o'n yetti taqsim o'n teng nol bo'ladi misolni shartida barcha ildizlari deganligi uchun demak bu yerda an qo'rqmasdan ya'ni bemalol foydalanishimiz mumkin agar <laughs> haqiqiy ildizlarimi deb savol berilganda unda buni ishlab aniq topib keyin hisob kitob qilishimizga to'g'ri kelar <laughs> di barcha ildizlari deganligi uchun va foydalanamiz chunki vie barcha ildizlar <laughs> uchun nazarda tutiladi demak barcha ildizlari yig'indisi deyapti biz mana bu to'rt ekan biz bu ko'p xatni to'liq shaklda yozib olamiz ya'ni x ning to'rtinchisi plyus nol x ning kubi minus besh taqsim o'n uch k kvadrat plyus nol karra x minus o'n yetti taqsim o'n uch teng yani de nol deb shu ifodani mana bu qismlar yo'q edi ya'ni ko'rinmay turgan edi biz buni nol karra deb yozib olamiz to'ldirib oldik to'liq shakli shu Vietga ko'ra bu 4 darajali ko'p 4 ta ildizining ko'paytmasi bizda ozod xadning o'ziga teng bo'ladi ya'ni nima bo'lsa shu bo'ladi -17 o'n yetti taqsim teng bo'ladi 4 talasining yig'indisi buni hozirchalik yodlab olishingiz tavsiya qilinadi bu tomondan ikkinchi koeffitsiyentni demak qarama qarshisi bo'ladi ya'ni nol emas minus nol bo'ladi bizda savolda barcha ildizlarini barcha ildizlar yig'indisini barcha ildizlar ko'paytmasiga nisbat so'ralgan ya'ni mana bu minus nolni minus o'n yetti taqsim o'n uchga nisbat so'ralgan nolni har qanday songa bo'lsak nol chiqadi demak misolimizning javobi b javob bo'lar ekan